Bugun mana ertalab, короче, tursam, mana shunaqa balandlikda bitta o'zim yotgan ekanman. Mana shu yerda hozir turib bunaqa qildim, lekin judayam qo'rqinchli, ko'rishinglar mumkin. Xullas, shunaqa, короче, hozir bu yerdan o'tib, bu mana bu yerda ko'k bir baloni ko'ryapman, ochiqda borib ko'ramiz. Buni oxiri bo'lishi kerak, bolalar. Hozir, ho'p, do'stlar, qaranglar, bu yerda yo'q. Hozir bu yerdan man o'tishim kerak. Judayam qo'rqyapman, judayam balandliklarga tushib ketsam o'laman. Ay, voy! Alloh, nima bo'ldi? Короче, boshqa tushib ketib, endi yana chiqdim, chiqib qoldim. Ko'zim yumildi va yana ikkinchi urinish, bolalar, mana o'tdik. Endi shu qoldi, xolos. Xolos deyapman, hali ancha bor, bolalar, lekin judayam qo'rqyapman. Voy! Bo'ldi, bo'ldi, shuniyam o'tdik. Voy! Oppa, bola, sarab o'tdik, короче. Hali yana ancha tursa, to'g'ri, bu yoqda manimcha nimadir mukofot bo'lishi kerak. Hop, bola, ancha yurib qo'ydik, mana hali ortga borishimiz kerak. Hoppa! Hop, yaxshi. Yana. Voy! Qo'y, bola. Hop, yana boshlandi. Hoppa! Bola, mana bu nariyoqqa borishim. Ko'k, sariq, qizil ko'rinishda boshladi. Voy, voy! Bola, mana hozir, do'stlar, judayam ko'p yo'qoldim. Hammasi shu yerda, короче, Voy, bola, yana. Qoldim. Yo'q. Bola, mana, короче, rosa qiynaldim mana shu. Короче, endi video o'tdi. Hozir yoqdim. Judayam qiyin bo'ldi videoni yoqib qolish. O'shanga sekin o'tib, hozir shunday chiqsa bo'larkan. Texnologiya. Voy! Voy, bola. Короче, yana bitta. Bo'ldi, bola. Ana u odam. Bola onam turibdi. O'sha master bola, yana borishim kerak. Xo'p. Yaxshi, bola. Yaxshi. Va bulut qaranglar. Чёткий. Вообще чёткий. Короче, yana bunaqa borishimga o'tyapman. Xo'p. Bo'ldi, bola. Jicha qoldi shu millioner bor ekan, millionerni yoniga boraman. Xo'p, ana. Hop, bag'am qiyin bo'lsa kerak. Oh. Siz qayerdan paydo qilib qo'ydingiz? Man u odamni tushib ketib bo'lsa ham kelyapman. Qanday tushib ketib kerak bo'lib qoldim. Man yana shunaqa gapman, chunki man millionerman. Voy, millioner, короче, man tezroq pastga tushirib qo'yay. Judayam qo'rqinchli. Ha, bo'pti, sani tushirib qo'yaman. Короче, endi sekin tushasan. Endi keyin man senga orqamda turgan hamma almaz, oltin, olmoslarni beraman. Lekin obunachilaring senga yordam berib, 50 ta yoki mayli hech bo'lmasa 30 talab obunachi obuna yig'sa, shuni hammalarini beraman senga. Серьезно? Bo'ldi, bola, короче, eshityapsizlar, hozir mana shu gapirgan hammasini mana 30 ta obunachi qilsalaring, mana orqasida turgan hamma oltin almoslarni manga berarkan bolalar. Короче, nima qilib bo'lsa ham tezda mana, короче, 30 ta layk qilib qo'ysalaring, obunachi qilib qo'ysalaring bo'ldi, bola. Mana shunaqa boyib ketaman, keyin nima qilsam bo'ladi? 13-qishloqni sotib olaman yoki boshqa narsa qilib olaman, bolalar. Короче, tezroq anaqa 30 ta layk qilinglar. Man hozir bo'lmay tushirar mani bir balo qilib. Короче, hammaga xayr bo'lsa, sizlar bilan man Diego bo'ldim.